Hammaga salom. Braziliya O'zbekiston o'yinini o'ynaymiz. Jahon chempionati chorak final uchrashuvi. Braziliya O'zbekiston. Qatar maydonlarida bo'lib o'tyapti. Biz Gollandiyani yutib o'tgan o'yinda endi esa Braziliya bilan o'ynaymiz. Boshladik. Va hozir sal qoldi o'zi ham. Amallab qaytardi Braziliya. Paketa. Oyun qoidasi buzildi. Sandro oshirib berdi Neymarga. Amalladik. Va yo'q, bu pas o'xshamadi. Oldingi tepada hozir Ederson. Yaxshi. Va gol. 1-0. Hozir Shomurodov gol urdi. Musobaqa to'pirarib o'tiribdi. Hozir yaxshi. Hozir hujumni yakunlay olmadik. Braziliya hujumda sal qoldi o'zi ham. Gabi Jesusdan zarba. Pas. Juda ham yaxshi. Va hozir hisob 2-0 bo'lishi mumkin. Yana hujum. Juda yaxshi. Zarba shtanga. Bo'ldi, birinchi taym tugadi. Ostanafus. Ikkinchi taym. Boshladik. O'zbekiston boshlab berdi. Hozir o'yin qoidasi buzildi. Braziliyada to'p. Militao. Real himoyachisi. To'p bilan hozir O'zbekiston terma jamoasi. Juda ham yaxshi. Ya oldirdik hozir. O'yin qoidasi buzildi. O'runovga nisbatan. Masharipov. Sayfiyev. Va yo'q.
Ustunlik biz tomonda. Va yo'q. Oshirishni eplamadik hozir. Yaxshi. Yo'q, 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 yo'q. Himoyachilar yaxshi o'ynashyapti. Juda ham yaxshi. Braziliya hujumda. Yaxshi, olib qo'ydik. Nima qildi o'zi? O'yinchilarimiz charchabdi rostdan ham. Yaxshi. Ulguramizmi? Yo'q. To Braziliyada. Daniel va shu Daniel o'rniga. Va oxirgi daqiqalar. Vau, hozir 2-0 hisobi bo'lishi mumkin edi. Braziliyaliklar xatosidan foydalana olmadik. Masharipov oshirib berdi. Bo'ldi, o'yin tugadi. Yarim finalga chiqdik. Yarim finalga chiqdik. Xayr, salomat bo'ling.